Taksichilarning turlari. Olg'ir taksichi. Yo'q, yo'q. Shofur qo'mdan? Yo'q. Men bo'lib kimdan? Yo'q. Kalashdan? Yo'q. Qizil tepamdan? Xayrabotchaman, Shanbek qishlog'idan. Kumush kimdan? Rometamdan? Yo'q. Olot Qarakul? Yo'q. Qarabizdan? New Yorkmi? Yo'q. Los Angelesmi? Yo'q. Sidneymi? Avstraliyani poytaxti bo'ku. Qiynayammi? Yo'q. Qiyra qay. O qiyra qiyra bera qilmang, men taksichi bo'lib birinchi kunim. Taksi, bir kishi olamiz ketamiz. G'ijdivon 3 kishi, g'ijdivon. Tajribali taksi. Aka, to'ylik saloniz nima qilasiz? Buncha odam bo'lib, ha? To'ylik salon, kartoshka emas ku, sizga. Ni qisib etsang, kartoshka san meni 10 mingdan olganmansan, juram o'g'lib 8 dan olganmi, dam o'tirsan. Pochta olamiz, kecha ketamiz. Indama qana, indama, dam o'tir. Qira ketadi bu, qira uni. Oligarx taksi. Aka, assalomu alaykum. Kanechka, aka, kanechka. 3000 so'm beraman. Nextia, Nextia, Nextia. Likey.